Assalomu alaykum, mahalladoshlar, qishloqdoshlar. Mana bu yildan boshlab mevali va manzarali daraxtlar olamidan xurmo ko'chatlarini ham topishlaringiz mumkin. Ishonchli xurmo ko'chatlarini ham yetishtirishni yo'lga qo'ydik. Mana klientlarimiz bozordan xurmo ko'chatlarini olib ko'kartira olmayotgandi. Mana endi mevali va manzarali daraxtlar olamida xurmo ko'chatlari ham mavjud. Mana juda yaxshi holatda, mana xurmo ko'chatlari joyidan ko'ylab berishni yo'lga qo'yganmiz. Manzil Payariq tumani, Samarqand viloyati Payariq tumani, Chelak shahri, Sarxob. Mana xurmo ko'chatlaridan tashqari mana gilos ko'chatlari, olma, слива, qaroli va boshqa ko'chatlarimiz, shaftoli, erik ko'chatlarimiz mavjud. Xurmo ko'chatlarimiz juda yaxshi holatda. Telefon to'g'risida 90 kod bilan 224 75 75 raqamiga.